Assalomu alaykum. Kanalimizga xush kelibsiz. Nafs bandasi yoki pushaymonlik. Aziz tinglovchi, hikoya keng tarqalishi uchun iltimos like tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Nodira juda ham go'zal ayol. Eri vafot etganiga 2 yildan oshdi. Qizi Shahina biron biron bo'lgan. Bog'chaga olib borib, bog'cha opasiga topshirdi-yu, o'zi ishga yo'l olgan Nodira soatiga qarab-qarab qo'yardi. Aksiga olib ha deganda mashina ham kelavermasdi. Oppoq Nexia yoniga to'xtab, "O'tiring, yaxshi qiz. Oborib qo'yaman" deya tirjayib turgan shofyorga qarab, "Yo'q, rahmat. Shart emas" dedi-da nariroq ketdi. "Voy bu Nodi, haliyam dimoqdorsan-a?" deya mashinadan tushdi Sabir. "Sinfdoshlarni ham tanimadingmi?" "Voy, uzr Sabirjon, yaxshimisiz?" "Voy, uzr, tanimabman. O'zizam g'alati gapirganingizga qaramabman ham. Kechirasiz." Nodirani loladek qizargan yuzi yanada go'zallashib ketdi. "Bo'ldi. Uzr so'rab o'tiraverasanmi? Ishga ketyapsan shekilli. Yo'lim o'sha yoqda. Tashlab o'taymi, yur?" "Qanday bo'larkin, hozir avtobus kelib qolar." "Sen uchun emas. Yo'lim o'sha yoqda dedim-ku. Nimaga xijolat bo'lasan? Yo, men begonamanmi?" deya astoydil ranjiganday bo'ldi Sabir. Nodira na iloj mashinaga chiqdi. Ish joyiga yetgach, Sabir mashinani to'xtatdi. Yo'l-yo'lakay hech bir so'zsiz kelgan sinfdoshlar oddiygina xayrlashishdi. Ish joyida narsalarni joylab o'ylanib qoldi. "Meni bu yerda ishlashimni qayerdan biladi u?" deya. Günlarning birida ishxonasidan chiqqan Nodira bekatga bormasdan yomg'ir yog'vardi. "Hali bog'chaga ham kirishim kerak" dedi-yu, yugurganicha o'zini panaga olgancha o'yladi u. Shu payt osmondan tushganday Sabir paydo bo'ldi. "Nodiraxon, yomg'irda qoldirganim uchun uzr. Kutib qolmadingizmi?" deya kulib, mashinaning eshigini ochib qo'ydi. "Assalomu alaykum, Sabirjon. Sizni yana ovora qilamanmi?" deb xijolatdaman. "Va alaykum assalom. Mashinaga chiq. Yana qancha ivib turmoqchisan-a?" Mashinaga chiqqanida "Uzr" dedi kulib. "Muncha uzr so'rayverasan, a? Qayoqqa yuray? Bog'chadan qizimni olamiz, keyin uyga. Bugun sizga ancha ishimiz tusharkanda" dedi. "Bizni ishimiz tushganda yo'q demasangiz bo'ldi, hamshira xonim." Hazil qilgan bo'ldi Sabir. Uyga yetib kelishgach, choyga taklif qildi Nodira. Sabir esa boshqa safar, rahmat deya ketib qoldi. Bunday tasodiflar ko'payib borardi. Nodira sinfdoshini samimiy yordami, suhbatiga quvonsa, Sabir Nodirani eri o'lganidan keyin xususiy klinikaga ishga kirganidan, qizi qaysi bog'chaga borishi-yu, nechida qaytishigacha kuzatib yurganidan bexabar edi. Ko'nsa, doim yo'q desa, bir kecha birga bo'lish uchun jon koyitib parvona edi u. Qish kunlari edi. Sabr maqsadiga yetishish uchun sovuq suvda yuvinib, tashqariga bir chiqib keldi. Uning bu ishi o'z kuchini ko'rsata boshladi. Issig'i chiqa boshladi. Bu vaqtda Nodira ishdan chiqish vaqti bo'ldi. Yo'lda kutib oldi. Uyiga tashlab ketmoqchi bo'lgan Sabir o'zini g'alati tutishiga Nodira befarq tura olmadi. "Sizga nima bo'ldi, Sabirjon?" "Bilmasam, boshim aylanyapti." "Sen xavotir olma. Sovuqda shamollab qolasan. Bor, kirib ketaver" deb
boshini rul chambaragiga qo'ydi. U tarafdan eshikni ochib, boshini ushlab ko'rgan Nodira, "Voy, istimiz baland-ku. Shu holda qanday xavotir olmay? Qani yuringchi, uyga kiraylikchi?" "Yo'q. Seni yering yo'q. Qo'shilaring boshqacha o'ylashi mumkin." Yolg'on mulozamat qildi u. "Qo'shilarim meni yaxshi bilishadi. Xavotir olmang" deb uyga olib kirdi. Mehmonxonadagi kresloga o'tkazib, o'zi oshxonaga o'tdi. Choy qo'ydi, dori berdi. Issig'ini tushirish uchun ukol tayyorladi. "Shimingizni sal tushiring" dedi Nodira. "Sendan uyalaman bore" dedi Sabir. "Men sinfdoshingiz emas, avvalo hamshiraman. Bo'ling" dedi. "Ana, bo'ldi. Shunga shunchami?" kuldi Nodira. "Qo'llaring yengil ekan. Rahmat. Arzisiz. Siz shuncha yaxshilik qilasiz. Bu arzimas xizmat-ku. Shahinani qachon olib kelamiz? Sog'inmadingmi?" "Sog'indim. Lekin buvilari o'g'limni issi keladi. Bugun ham qolsin" dedilar. "Telefon qilgandim, ertaga kechroq borib olib kelarman." "Olib kelarman emas, olib kelamiz" degan. Bilaklaridan tortdi u. "Bu nima qilganingiz, qoching." "Qo'yib yuboring, qoching deyapman." "Qoch, yo'qol. Chiqib ket uyimdan, iflos. Buncha nozlanasan. Baribir meniki bo'lasan" deya tashlandi Sabir. Xonadagi shovqindan qo'shni eshikni taqillata boshladi. Sabir darhol o'zini chetga oldi. Nodira esa to'zg'igan sochlarini to'g'irlab eshikni ochdi. "Nodiraxon, tinchlikmi?" "To'z to'polon eshitildi" dedi Ma'muraya. Xavotirda ichkariga mo'ralab qo'yarkan. "Assalomu alaykum. Tinchlik aya. Sinfdoshim bor edi-ku, sizga aytgandim. Shu kishi bilan buyumlarni joyini o'zgartirayotgandik." "Ha, shunaqami? Men boshqacha eshitgandek bo'ldim." "Mayli qizim. Bezovta qilganim uchun uzr. Hech qisi yo'q." Eshikdan uzoqlashgan qo'shnisi najot farishtasidek ko'rinib ketdi. "Aya, labbay qizim. Boringizga shukr. Rahmat" deb eshikni yopdi. Shunday qilmasa ko'z yoshlarini berkita olmasdi-da. Sabir o'zini bu yerda ortiqchaligini sezdi va chiqib ketdi. Tashqarida Ma'mura ayaga ro'para bo'ldi. "O'g'lim, bir og'iz gapim bor." "Mayli xizmat aya" dedi Sabir. "Xudoga shukr. Xizmatimda farzandlarim bor. Lekin sizga gapim Rahmonga bag'ishida qalb egasi yolg'iz emas. Shuni unutmang. Siz haqingizda aytganda xushyor bo'l desam, sizdan yomonlik chiqmasligini aytgandi. Afsus, ming afsus." Hikoya tamom. Muallif noma'lum. Hikoya Telegramdagi ibratli hikoyalar kanalidan olindi. E'tiboringiz uchun rahmat. Ibratli hikoyalar, hayotiy voqealar va kundalik hayotimizda uchraydigan voqealar to'plami faqat bizning kanalda. Ibratli hikoya kanali. Ibratli hikoya kanali. Tashrif buyuring va kanalimizga obuna bo'ling.